Samarqanddan akalarimiz Lasetti bir oltin olib kelishdi. Turtish pakalini ham mitan usunga qilingan bunga. Turtishlar apparaturalar ham mitan usunga X reduktorlar bilan qilingan. Bunga Gentools programmasini dual rejimda qilib yozib berdi. Akamiz bilan birga haydab ko'rdik. Akamiz Samarqanddalar, akajon qanday bo'ldi? Rezultat o'zgardi. Bo'ldi. Rezultat 400% o'zgardi. Kutganingizdan ham a'lo bo'ldi, xudo xolasa. Darajada bo'ldi. Akajon, rahmat. Sizga ham katta rahmat. Shuncha ishonib, shuncha yo'ldan bosib kelibsiz, oldingiz aka. Boringizga shukr. Endi akalarga bitta test tarafda beraman. Gaz o'zida. Hozirgi holatda bitta qo'zg'alishlarigacha ko'rsatib beraman. Hozir qo'zg'alishlarigacha juda ham og'irdi. Motor o'ziga dual rejimni qilib, Gentools programmasi yozib berganmiz. Benzinni chirlab ketayotirdi. Ularigacha yo'qotib, gazni avtomobillargacha yengil qilib berganmiz. Hozir ruchni tushirdik, drive'da gazda. Moshin surib ketaman deb. Kanzanerni yoqib ko'rsatamiz endi. Kanzanerni yoqamiz. Yoqildi kanzaner. Gazda. Ana ayrim negativlar bo'lib-ku, korobkani mayib qilasan, u qilasan, bu qilasan, ko'ziga nos tepdi-da hozir akalar. Sababini aytaymi? Sabab korobkasiga programma qilmasdan natijani ko'rsatib berdim. Jonlaring sog' bo'lsin.